أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Sadakallahu'l-Azim. Ey insanlar! Biz sizlerine bir erkek yani Adem, bir ayol yani Havva bilen ana şular sebebiden yarattık. Ular tüfeyli yarattık. Sizlerini o'zaro tanishingiz uchun xalqlar, qabilalar qilib qo'ydik. Allohning huzurida sizlarni eng mukarrabingiz taqvodorligingizdir. Alloh taolo qilayotgan ishlaringizni juda yaxshi bilguvchi, alim, olim zot. Har bir harakatingizdan xabardor, xabir zotdir. Ayet tugadi. Bu ayet bizni kimligimizi aniqlab beradigan ayet. Biz bandalar o'zimiz o'rtaga qo'ygan o'lchovlar bor. Bir-birimizga qiymat, baho, hurmat, obro' berganda ana shu o'lchovlarni ishlatamiz. O ölçülerden bittesi kimi pulu ko'p, demek o hürmetli. Yana bitta ölçü kimi tanış biliş ko'p, tepede tanış bilişleri ko'p kimi, demek o hürmetge layık. Kimi kursusu müstahkem, ancheden bira oturupdi, demek o hürmetge layık. Kimi küçük ko'p, hürmetge layık. Kimi farzandı, ne nasıl nasabı, kay derecede fakirlenedigen, o hurmatga loyiq. Kim chiroyli kelishgan hurmatga. Ko'rdingizmi qanaqa o'lchovlarni bir-birimizga noto'g'ri o'lchovlar bilan yuzlashib, hattoki bu haqiqat darajasiga chiqib bo'lgan. Nega bo'lmasa boyi oldida boshqacha, kambag'alni oldida boshqacha tutamiz o'zimiz. Bizda xolislik qani? O'lchovimiz to'g'ri bo'lsa nega bir xilmasmiz? Nimaga Alloh taologa suyanadigan o'rinda eng birinchi emas, eng oxiri suyanamiz. Tanishlarimiz telefon qilamiz, bir-biriga bog'lanamiz. Hech bir ishimiz o'xshamagandan keyin masjidga kelib duo qilib Allohga bog'lanamiz. U tanish bilishlarimizni eng zaifimi Alloh? Chorasiz boshqalardan ish bitmagandagina yuzlanadigan robmi u? Yo'q, unaqa emas. U birinchi yuzlanadigan rob emasmi? Ya'ni bu bizni tuzatadigan oyat. O'lchovlarimizni hammasini bekor qiladigan oyat bu. Oyatni boshlanishiga e'tibor bering. Ey iymon keltirganlar ham degani yo'q Alloh taolo. Ey insonlar deb boshlayapti. Ey insonlar deb Alloh taolo Qur'onda boshlasa bir oyatni. Ba'zi o'rinlarda xossatan Quraysh ahliga bo'lsa, ba'zida butun insoniyatga u iymon keltirganmi, keltirmaganmi hammasiga xitob qilib boshlaydi. Ommatan musulmoni ham, musulmonmasiga ham. Demak, bizni ibtidoyimiz, boshlanishimiz Alloh eslatyaptiki, sizlarni boshlanishingiz bir erkak, bir ayol, Odam va Havvodan boshlangan.
Nega bir-biringizga shu darajada dushmansiz? Yomon ko'rasiz, bo'g'iz adovat qilasiz, hasad qilasiz, ko'ra olmaysiz, orqangizdan g'iybat qilasiz. Axir sizni aslingiz bitta-ku. Aslingiz bitta-ku, negizingiz, kelib chiqishingiz bitta-ku. Bitta ota, bitta onani farzandsiz-ku. Bizni har xil qilib qo'ygani, tilimizni, rangimizni, bo'yimizni, bastimizni, yaratilishimizni har xil qilib qo'ygandagi Alloh taoloni irodasi nima ekan? Li ta'arofu o'zaro tanishishingiz uchun deyapti. Urushingiz uchun emas. Bir-biringizga ziyon uchun emas, tanishingiz, tanishgandan keyin nima qiladi? Muhabbat qo'yadi odam. Tanishgandan keyin mehr qo'yadi, yaxshi ko'radi. Inson tanimagan insonni mehr qilib muhabbat qo'ya oladimi? Yo'q, mumkin emas. Keyin asosiy gapni aytadi, ya'niki biz haqimizda. Allohning huzurida sizlarning eng mukarramingiz taqvodorligingiz deyapti. Boyingiz demadi, pulingiz ko'pi, obro birottasini nima qilib zikr qilmadi. Demak, biz ana shu birovga qilgan hurmatimiz uni xulqi taqvosi uchun bo'lmasa biz noto'g'ri yo'ldamiz. O'lchovlarimiz noto'g'ri, o'zimizni ham kerak bo'lsa Allohning oldida qadrimiz bo'lmaydi. Agar bir inson bir boyni faqat boyligi uchun hurmat qilsa, dinini ko'p qismini ketkazadi u. Bilasizmi? Faqat boyligi uchun bukilsa, hurmat qilsa, til yo'qlamachilik, ikkiyuzlamachilik qilib paxta qo'ysa, dinini yo'qotadi u. Nimaga? Nimaga o'tgan ulug'larimizni ko'plari o'zlari haqli bo'lsa ham qozi bo'lishdan qochishgan, bilasizmi? O'zlari haqli ul zotlardan haqli odam bo'lmagan. Qozi bo'lasiz deb kerak bo'lsa darralar majburlansa-da ba'zilar unashmagan. Sababi kursini mas'uliyati bor. Bir odamni ustidan hukm chiqarganda unga nisbatan zulm qo'yib qo'yishidan qo'rqishgan. Ertaga Allohning oldiga borganda qaysi yuz bilan boraman deb. Endi kimdir buni uddalagan bo'lsa malomat yo'q. Chunki qozilar bir toifasi jannatda bo'lsa, yana bir toifalari do'zaxda bo'ladi. Qaysinisi? Bila turib zulm qilgani, bilmasdan turib bu kursiga o'tirgani, lekin bila turib zulm qilmasdan adolat bilan hukm qilgani jannatda bo'lsa, qolgan ikkitasi do'zaxda bo'ladi. Pul berib kursiga o'tirgan. Kallada hech vaqo yo'q. Biz faqat qozi misolida ko'ryapmiz. Har bir joyi, har bir kursini shunga taqqoslavering. Chunki haqli bo'lmagan joyda o'tirilganda albatta zulm bo'ladi u joyda. Zulm bo'ladi. Qiyomatning alomatlaridan biri ham nohaqlar o'zlari nohaq bo'lsalarda boshqa haqlilarni turg'azib hali kursiga o'zlari o'tirishlari bo'ladi. Joylashib olishlari. Demak, Allohning huzurida sizlarning eng mukarramingiz taqvodorligingiz dedi Alloh taolo. Mana baho.